nazarimda uchrashuvni birinchi 15-20 daqiqasi favqulodda muhim, ya'ni keyingi taqdir uchun va o'yindan keyin qoladigan taassurot uchun. Agar biz tez gol ko'radigan bo'lsak, unda biz ochilib ketadi o'yin. Men ishonchim komil, yaqin 10 yillik ichidagi eng yaxshi vizual o'yinlardan bittasi bo'ladi. Juda istirdim shunaqa ochilib ketishini. Tezkor gol bo'lsin, ikki darvoza oldida o'yin bo'lsin. Hozir ikki jamoada ham buning uchun holat bor. O'sha kuni Istiqlol atrofi Enfield'dan yoki BVB'dan qolishmasa kerak. U kuni tenglashib ketadi. Andijonning fan klubi bilan Navbahor fan klubi alohida tribunada jang qiladi va ularni bosimi ostida ikki tomon ham bir xil bo'ladi. Meni favoritim yo'q. Tarkib nuqtai nazardan va deylik mana shu o'yinga alohida tayyorgarlik ko'rish nuqtai nazardan men Lushanni yaxshiroq deb ko'ryapman. Baribir o'sha fikr bilan yakunlayman. Favorit yo'q 50-50.